taka qiladi bular. Nomard, bunaqa nomard militsiya ko'rmaganman. Bugun Mirzo Ulug'bek rayonining militsiya trassaga qaraymanman dedi. O'sha mayor kelgan. Qarayman, bitta militsiya beringiz, GAI bering dedim. Biz eplamay qoldik. Xo'p dedi, bermadi. Uchastka bo'y chiqmadi. Yuq sizlarga. Padar lanati bo'ldilaring bugun. Xalq birlashdi, xalqni yonda turmadilaring. Tu! GAI-larga. Militsiyalarga. Turmadilaring bugun. Asla разу нас халк эштен, юрту алам эштен. Милиция абсолютно не работает, не хотят работать до тех пор, пока они клизму не получат. На макин, у хаза карим дурдеши местные хартер клизму огены. Шунча декам, клизма горяну коласлар мы. Хватит прекратить уже. Виждонан ишлаштем органе, соват кечи бу дугла ярсалар. Я бар мы, виждон бар мы сан, не макин, халкты налогидан айлы вали ярсалар салар, не макин ярсалар салар. Bittiri top bu metti. Hemen yuklayı atırsan. Hormatli Şavkat Nuramanoviç. Keyingi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan xalqimizga taniqli bo'lgan, xalqaro dog'ida bo'lgan san'atkorlarimizning bizning xalqimizga nisbatan, bizni qo'riqlab turgan militsiya xodimlariga nisbatan aytilayotgan har xil haqoratomuz gaplarga qanday chidab turish mumkin? Axir ular qilayotgan bo'lsa yaxshiliklarni o'zining insoniylik burchini bajarayotgandir. Bir Yulduz Usmonova emas, boshqa san'atkorlarimiz ham qilyapti, lekin ularni qilayotganini hech kim bilmayapti-ku. Hech kim ko'rmayapti, lekin biz dildan his qilib turibmiz. Yulduz Usmonova o'zini xalqning orqasidan qilayotgan, xalq qilayotgan yaxshiligini, xalq qilayotgan savob ishlarini o'zini ko'rsatishi, qo'llarini har xil qilib militsiya xodimlariga nisbatan haqoratomuz gaplari buni qanday tushunish mumkin? Oddiy xalq ko'chaga sayr qilib chiqsa, bez maskasiz chiqsa, kechirim so'rashi mumkin u chiqib, xalqdan Bu san'atkorlarimizga mumkinmi chiqib olib bemalol haqoratomuz gaplar qilish? Karantin vaqtida bizni himoya qilayotgan, xalqimizni himoya qilayotganlarga nisbatan bu qo'pol so'zlar, bu haqoratomuz qo'llarni qilib ko'rsatishlar bu qaysi dinga to'g'ri keladi? Qaysi ayollik, qaysi hoja onani qiliqlariga to'g'ri keladi? Axir siz bizga o'rnak bo'ladigan hoja ona bo'lishingiz kerak-ku. Keyingi paytlarda telegramlarda, har xil ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan, xalqimizga taniqli bo'lgan xalq artistlarimiz, xalq san'atkorlarimizdan kelayotgan bizga nisbatan, bizning fidoiy bo'lgan militsiya xodimlarimizga nisbatan kelayotgan bu videoroliklarga hech kim e'tibor bermayotgani, u nima desa deyman deganimi? Axir bizni himoya qilib turgan, uyimizda tinchgina bolalarimiz bilan tinchgina dam olib, karantin vaqtida uyda o'tirganimizni bizni qo'riqlab turgan militsiya xodimlariga nisbatan bu aytilgan gaplar, ularga otilayotgan toshlar bizga, xalqqa otilayotgan toshlar emasmi? Sizni eslaganda odamlar shallaqi bozorchilarni eslaydigan bo'lib qoldi. Iltimos, bundaylarga jazo bormi? Bugungi temamiz Yulduz Usmonova haqida bo'ladi. Kecha menga informatsiyalar keldi, Telegram, Instagramda juda ko'p videoda tarqalib ketdi. Har xil so'zlar bilan iborat bo'lgan iflos so'zlarni, ya'ni pogonli odamlarga tegishli qilib, so'kib, fik pokazuvat, tipa pokazuvat, ноль в коробке, har xil informatsiyalar, har xil yomon so'zlarni gapirgan pogonli insonlarga men sizlarga aytib qo'yaman oldindan, что я тоже сын генерала, pogonli insonni o'g'liman, O'zbekiston Respublikasiga 40 yildan beri xizmat qilib keladilar bizning adamimiz. Так что bu qotgan ishi Yulduz Usmonovani bir tinga qimmat, hammasi ham million ana. Ham million deganda nimani tushunasiz? Ham million deganda bugun bunaqa gapiradi, ertaga boshqacha gapiradi. Qotgan ishlari hammasi bu PR, tipa keldim 20 million maksimum bo'lsa, mali 200 millionlik PR qilsin, 200 million pul tratit qilsin, ovoza qilib tashlaganini qaraydi. Qo'liga 1 milliard tushsa, bu nima bo'ladi? O'zbekiston polnosti обеспечит структуру, har bitta xalqqa ovoz yordam beradi. Prezidentimiz har kuni chiqib Sirdaryoga, Sirdaryodan keyin Samarqand, Buxorolarga boryaptilar. Shu karantinda bo'lsa ham jonlarini kuydirib ishlayaptilar. Bu qilayotgan ishini qaranglar. Pogonli odamlar yoqtirmayman, oylik olib yashaydi, uxlab yotadi. Pogonli odamlar Toshkentda nechta blokpost yasaydi? Ustadan ko'p. Blokpost Toshkentning o'zida 24 soat обеспечивает защиту граждан Uzbekistan. Bu degani koronavirusga qarshi, ya'ni bo'yotgan ish xalqqa o'ylab bu hammasi. Qatta o'xlaydi hammasi. 3-4 millionga davolat oylik beradi, конечно, ishlashadi 3-4 million. A siz qatdan oylik olasiz? Siz ashula etasiz, to'yga borasiz, pul olasiz, xalq pulini olasiz. Endi bu yerda kim xalqqa tushgan tarakan bo'ladi? Конечно, siz.
хожона дейсиз, яна хаджга бориб келиб одам ўзгаради. Ҳатто унақа ёмон сўз гапирмайди деб одамлар яна шанс берса, Гулнора Каримовани ҳам ёмонлаб ташлайсиз ўша. Ўша пайтлар яхши эди. Ҳаммани ёмонлаб ташлайсиз, энди билинглар, ўз сиз хамилёнсиз-у. Бу унақа гапирасиз, эртага унақа гапирасиз. Падарингга минланадиган сўзга асосан эътибор беринглар, шу Юлдусманова айтган сўзлардан биттаси жуда ҳам кучли маъно бор бунинг тегида. Шуни ҳам кўриб чиқасизлар деган умиддаман. Кто оскорбил подчиненных президента, тот оскорбил самого президента. Так что хукук идоралари ташкилотларига ва отдельно эътибор беринглар, илтимос шу видеога ҳамма информациялар Instagram, Telegramda кеётган информациялар сарам кўриб чиқинглар. Гапирган гапига Ўзбекистон Республикаси қонун доирасида чора ko'rib jazosini berishingizni xohlab qolamiz. Rahmat.